Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Bugun men sizlarga juda muhim, ayniqsa pensiyasi bank kartasiga tushadigan har bir inson bilishi shart bo'lgan masalani tushuntirib beraman. Gap oddiygina karta ishlatish haqida emas. Gap pensiya, pulingiz bloklanib qolishi, kartangizdan pul yechib olinishi, bank operatsiyani to'xtatib qo'yishi yoki siz o'zingiz bilmagan holda firibgarlarning tuzog'iga tushib qolishingiz mumkin bo'lgan holatlar haqida ketmoqda. Agar sizning pensiyangiz kartaga tushsa, agar ota-onangiz, buvingiz, bobongiz pensiyasini kartadan olsa, bu ma'lumotni albatta oxirigacha eshiting va ularga ham yetkazing. Chunki bugungi o'zgarishlar bevosita pensionerlarga tegishli. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki men bunday ogohlantirishlarni sodda tilda, qonuniy va amaliy tomondan tushuntirib boraman. Avvallari ko'pchilik pensionerlar kartani oddiy pul olish vositasi deb bilardi. Pensiya tushadi. Bola yoki nevaraga karta beriladi. U bankomatdan naqd pul yechib keladi. Ba'zi odamlar esa kartani do'konchiga, tanishga yoki qo'shniga berib, pulni yechib bering deb iltimos qilardi. Pin kod ham ko'pincha karta ustiga yozib qo'yilardi yoki telefon daftarchasida saqlanardi. SMS kod kelganda ham o'g'lim biladi, nevaram hal qiladi. Bankdan qo'ng'iroq qilishdi shekilli deb aytib yuborish hollari juda ko'p edi. Endi vaziyat boshqacha. Banklar xavfsizlik talablarini kuchaytiryapti. Bu shuni anglatadiki, bank kartasi faqat uning egasi tomonidan ishlatilishi kerak. Karta, pin kod, SSM kod, mobil ilova paroli, pasport ma'lumotlari boshqa odamga berilmasligi kerak. Bank shubhali harakatni ko'rsa, masalan, pensiya tushishi bilan darhol boshqa kartaga katta summa o'tkazilsa, bir necha daqiqada pul yechib olinsa, notanish qurilmadan mobil ilovaga kirilsa yoki karta egasi yashamaydigan hududdan operatsiya bo'lsa, operatsiyani to'xtatishi yoki kartani vaqtincha bloklashi mumkin. Men bu yerda aniq tushuntirib qo'yaman. Bank sizning pensiyangizni olib qo'ymaydi. Bankning vazifasi sizning pulingizni asrash va shubhali holatni tekshirish. Lekin muammo shundaki, ko'pchilik pensionerlar bu qoidalardan bexabar bo'lgani uchun o'zlari qiynalib qolmoqda. Pul kerak bo'lgan paytda karta ishlamay qoladi, bankka borishga to'g'ri keladi, ariza yoziladi, shaxs tasdiqlanadi. Vaqt ketadi. Eng yomoni, agar pin kod yoki SMS kod begona odamga berilgan bo'lsa, yo'qolgan pulni qaytarish juda qiyin bo'lishi mumkin. Ilgari pensiya ko'proq naqd pul shaklida olinardi yoki kartaga tushsa ham odamlar bank xavfsizligi haqida unchalik o'ylamasdi. Karta oilada umumiy buyumdek ishlatilardi. Masalan, bu kartani keliniga berardi. Kelin bankomatdan pul yechardi. Bobo kartani nevaraga berardi. Nevarasi do'kondan xarid qilardi. Ko'pchilik buni odatiy hol deb qarardi. Hozir esa karta shaxsiy moliyaviy hujjat darajasida ko'riladi. Karta egasi kim bo'lsa, undan foydalanish mas'uliyati ham o'sha odamda. Bank tizimlari avtomatik ravishda firibgarlik belgilarini kuzatadi. Masalan, pensiya odatda oyga bir marta tushadi. Agar 1 million 200 ming so'm pensiya tushganidan keyin 10 daqiqa ichida 1 million so'm boshqa viloyatdagi notanish kartaga o'tkazilsa, tizim buni shubhali deb baholashi mumkin. Agar pensioner doim bitta bankomatdan pul yechib yurgan bo'lsa, lekin birdan boshqa shahardan ketma-ket yechishlar boshlansa, bank xavfsizlik sababli kartani to'xtatib turishi mumkin. Bu o'zgarishlarning asosiy sababi firibgarlik ko'payganidir. Ayniqsa pensionerlar ishonuvchan bo'lgani uchun ularni aldash osonroq bo'lyapti. Firibgarlar bank xodimiman, kartangiz blok bo'ladi. Pensiyangiz qayta hisoblanadi. Kompensatsiya chiqdi, sizga yordam puli beriladi deb qo'ng'iroq qiladi. Keyin karta raqamini, amal qilish muddatini, SMS kodni yoki mobil ilova parolini so'raydi. Odam kodni aytadi. Bir necha daqiqa ichida pul yechiladi. Shundan keyin bankka borib, men pulni olmaganman deyiladi. Bank esa tekshiradi. Operatsiya SMS kod bilan tasdiqlangan. Demak, tizim nuqtai nazardan ruxsat berilgan. Mana muammo shu yerda. Birinchi navbatda pensiyasi kartaga tushadigan barcha pensionerlar ehtiyot bo'lishi kerak. Ayniqsa yolg'iz yashaydigan, telefon orqali kelgan gaplarga ishonib qoladigan, bank ilovasidan foydalanishni yaxshi bilmaydigan insonlar xavf ostida. Men amaliyotda ko'p ko'rgan holat. Pensioner telefon ko'taradi. Narigi tomondagi odam juda ishonchli ohangda gapiradi. Amaki, sizning kartangizda muammo bor. Hozir tasdiqlamasangiz pensiyangiz qaytib ketadi deydi. Pensioner qo'rqadi va kelgan kodni o'qib beradi. Aslida esa bu kod pul o'tkazmasini tasdiqlash kodi bo'ladi.
Ikkinchi guruh bu kartasini farzandlariga yoki qarindoshlariga berib qo'ygan pensionerlar. Men buni hayotdan uzilgan holda aytmayapman. Albatta, yoshi katta odamga farzandi yordam beradi. Bankka olib boradi. Bankomatdan pul yechadi. Kommunal to'lovlarni to'laydi. Lekin yordam berish bilan kartani to'liq topshirib qo'yish boshqa narsa. Agar karta doim boshqa odam qo'lida bo'lsa, ertaga pul qayerga ketganini aniqlash qiyinlashadi. Farzand halol bo'lishi mumkin, lekin karta yo'qolishi, telefon o'g'irlanishi, pin kod 3-odamga ko'rinib qolishi mumkin. 3-guruh bu pensiya tushishi bilan darhol barcha pulni yechib oladiganlar. O'zi bu taqiqlangan emas, lekin xavfsizlik tizimi ba'zan noodatiy harakatni tekshirishi mumkin. Masalan, har oy 900 ming so'm pensiya tushadi va egasi odatda 200 ming so'mdan yechadi. Bir oy birdan 900 ming so'm to'liq boshqa kartaga o'tkazildi. Bank buni savol ostiga olishi mumkin. Agar siz o'zingiz qilgan bo'lsangiz, shaxsni tasdiqlaysiz va masala hal bo'ladi. Agar firibgar qilgan bo'lsa, vaqtida to'xtatilgani sizni katta zarardan saqlab qoladi. Agar siz kartangizni o'zingiz ishlatsangiz, pin kodni hech kimga bermasangiz, SMS kodni aytmasangiz, mobil ilovaga begona odamni kiritmasangiz, bankdan qo'ng'iroq qilishdi deb maxfiy ma'lumot bermasangiz, ortiqcha qo'rqishing shart emas. Pensiya kartaga tushishda davom etadi. Siz do'konda to'lov qilishingiz, bankomatdan pul olishingiz, kommunal to'lovlarni to'lashingiz mumkin. Bankning maqsadi oddiy pensionerni qiynash emas, shubhali va xavfli holatlarni kamaytirish. Masalan, 68 yoshli ayol har oy 1 million 1 ming so'm pensiya oladi. U kartani uyda saqlaydi, pin kodni yodda tutadi. Faqat mahallasidagi bankomatdan 300 ming yoki 500 ming so'm yechadi. Qolgan pulni oziq-ovqat do'konida karta orqali ishlatadi. Bunday holatda odatda muammo bo'lmaydi. Chunki operatsiyalar mantiqiy va egasining odatdagi harakatlariga o'xshaydi. Yana bir misol, pensioner o'g'li bilan bankka borib, rasmiy ishonchnoma yoki bank belgilagan tartib asosida yordam olishni yo'lga qo'yadi. Ya'ni kartani mana ol, bilganingni qil demaydi, balki qonuniy yo'l bilan vakolat beradi. Bu ham ancha to'g'ri yondashuv. Chunki ertaga savol tug'ilsa, hammasi hujjat bilan tushuntiriladi. Birinchi misol. Bobo 1 million 300 ming so'm pensiya oladi. Karta doim nevarasida turadi. Nevara bankomatdan pul yechib beradi. Bir kuni nevara do'stiga karta bilan pul yechishni aytadi. Do'sti esa pin kodni ko'rib qoladi. Keyingi safar kartadan 400 ming so'm yo'qoladi. Bobo bankka boradi. Bank tekshiradi. Pul to'g'ri pin kod bilan bankomatdan yechilgan. Bu vaziyatda isbotlash qiyin. Chunki pin kod maxfiy bo'lishi kerak edi. Shuning uchun men doim aytaman, pin kod hech qachon karta bilan birga yurmasin, hech kimga aytilmasin. Ikkinchi misol, bu telefoniga SMS keladi. Kimdir qo'ng'iroq qilib, sizga 600 ming so'm qo'shimcha yordam puli chiqdi. Hozir kodni aytsangiz kartangizga tushirib beramiz deydi. Bu xursand bo'lib kodni aytadi. Aslida esa firibgar uning kartasidan 200 ming so'm o'tkazmani tasdiqlayotgan bo'ladi. Natijada pensiyaning asosiy qismi yo'qoladi. Bu yerda eng muhim qoida, bank xodimi hech qachon SMS kodni so'ramaydi. Pensiya jamg'armasi, soliq hokimlik mahalla nomidan gapirgan odam ham kod so'rasa, bu xavfli belgidir. Uchinchi misol. Pensionerning pensiyasi 1 million so'm. U har oy pul tushgan kuni hammasini naqd qiladi. Bir oy bankomat pul bermaydi. Karta bloklangan degan xabar chiqadi. Sababi oldingi kuni kartadan internet orqali shubhali to'lov urinishi bo'lgan. Pensioner jahli chiqadi, lekin bankka borganda ma'lum bo'ladiki, kimdir karta ma'lumotlarini kiritib pul yechishga uringan. Bank vaqtida to'xtatgan. Demak, ba'zan bloklash noqulaylik tug'diradi, lekin aslida pulni saqlab qoladi. To'rtinchi misol. Ota pensiya kartasini o'g'liga bergan. O'g'il kartani o'z telefonidagi ilovaga ulagan. Keyin telefonni sotgan, lekin ilovadan chiqmagan yoki parollarni tozalamagan. Yangi odam telefon orqali kirishga uringan. Bank xavfsizlik tizimi buni sezib, operatsiyalarni cheklagan. Ota esa nima bo'lganini tushunmaydi. Mana shunday mayda ko'ringan beparvolik katta muammoga olib keladi. Endi juda muhim nozik masalaga to'xtalaman. Katta yoshli odamga yordam berish taqiqlanmagan. Farzand ota-onasiga bankka borishda, bankomat oldida ilova o'rnatishda yordam berishi mumkin. Lekin karta egasining roziligisiz uning nomidan yashirin operatsiya qilish, pin kodni bilib olib mustaqil ishlatish, pulni o'z ehtiyojiga sarflash qonuniy va axloqiy jihatdan muammo tug'diradi. Shuning uchun yordam shaffof bo'lishi kerak.
agar pensioner o'zi yura olmasa, kasal bo'lsa yoki doimiy yordamga muhtoj bo'lsa, eng to'g'ri yo'l bankdan rasmiy tartibni so'rashdir. Ba'zi holatlarda notarial ishonchnoma kerak bo'ladi. Ba'zi banklar yaqinda qarindosh orqali xizmat ko'rsatish bo'yicha alohida tartibni tushuntiradi. Bu masalada hamma shunday qiladi deb yurish yaramaydi. Chunki muammo chiqqanda og'zaki kelishuv yordam bermaydi, hujjat yordam beradi. Yana bir nozik jihat, kartaga tushgan pensiya sizning pulingiz, lekin bank karta xavfsizligi bo'yicha shartnoma talaplarini bajarishni so'raydi. Karta ochganingizda siz bank qoidalariga rozilik bergan bo'lasiz. U qoidalarda odatda PIN kod, parol, SMS kod maxfiy saqlanishi, karta uchinchi shaxsga berilmasligi yoziladi. Ko'pchilik shartnomani o'qimaydi, ammo nizo chiqqanda aynan shu bandlar muhim bo'ladi. Yana bir xato fikr bor. Karta mening nomimda bo'lsa, kim ishlatsa ham bo'laveradi. Yo'q, bunday emas. Karta sizning nomingizda bo'lgani uchun barcha operatsiya uchun birinchi navbatda siz javobgar bo'lib qolasiz. Masalan, karta orqali shubhali pul o'tkazmalari qilinsa, bank sizdan tushuntirish so'rashi mumkin. Men bilmayman, kartam boshqada edi degan javob vaziyatni qiyinlashtiradi. Shuning uchun kartani nazoratsiz berib qo'yish eng xavfli odatlardan biri. Internet xaridlari ham alohida xavf. Ba'zi pensionerlar telefoniga kelgan havolani bosadi. Pensiya indeksatsiyasi, yordam puli, ro'yxatdan o'ting. Bank kartangizni tasdiqlang. Keyin sayt karta raqamini, amal qilish muddatini, CVC kodini so'raydi. Bu ma'lumotlarni kiritgandan keyin pul yechilishi mumkin. Rasmiy tashkilotlar odatda bunday havolalar orqali karta maxfiy ma'lumotlarni so'ramaydi. Agar shubhangiz bo'lsa, havolani bosmang, bankning rasmiy raqamiga o'zingiz qo'ng'iroq qiling yoki filialga boring. Endi nima qilish kerakligini aniq aytaman. Birinchi qadam, kartangizni tekshiring. Karta kimning qo'lida turibdi? PIN kodni kim biladi? Telefon raqami kimning nomida? SMS xabarlar qaysi telefonga keladi? Agar pensiya kartasi sizning nomingizda bo'lsa, SMS ham imkon qadar siz ishlatadigan telefon raqamiga kelgani yaxshi. Agar raqam boshqa odamda bo'lsa, har bir kod va xabar ustidan nazorat yo'qoladi. Ikkinchi qadam. PIN kodni darhol xavfsiz qiling. Agar PIN kodni farzandingiz, qo'shningiz, do'konchi yoki boshqa odam bilsa, bankomat orqali PIN kodni almashtiring yoki bank filialiga murojaat qiling. PIN kod tug'ilgan yil 1121, 1234. Karta ustidagi raqamlarning oxiri kabi oson bo'lmasin. PIN kodni qog'ozga yozib karta bilan birga saqlamang. Agar yozishga majbur bo'lsangiz, uni karta yonida emas, alohida va begona odam tushunmaydigan shaklda saqlang. Uchinchi qadam, SMS kod bo'yicha qat'iy qoida qo'ying. Qaysi odam qo'ng'iroq qilmasin, o'zini bank, prokuratura, pensiya jamg'armasi, mahalla operatori yoki yordam markazi deb tanishtirmasin. SMS kodni aytmang. Men ekspert sifatida buni eng asosiy himoya deb bilaman. Kodni aytmasangiz, ko'p firibgarliklar shu joyning o'zida to'xtaydi. 4-qadam, bankning rasmiy raqamlarini yozib oling. Karta orqasidagi telefon raqami, bankning rasmiy saytidagi aloqa markazi yaqin filial manzilisizda bo'lsin. Agar qo'ng'iroq kelib shubhali gap aytilsa, suhbatni tugating va bankka o'zingiz rasmiy raqam orqali qo'ng'iroq qiling. Firibgar sizni telefonda ushlab turishga harakat qiladi. Hozir o'chirsangiz pulingiz ketadi deydi. Aslida aynan shunday bo'lsin firibgarlik belgisi. 5-qadam, agar karta yo'qolsa yoki shubhali operatsiya bo'lsa, kutib o'tirmang. Darhol bankka qo'ng'iroq qilib kartani bloklang. Keyin bank filialiga pasport bilan boring. Ariza yozing. Arizada qachon shubhali operatsiyani ko'rdingiz, qancha pul yechildi. Siz bu operatsiyani qilmaganingizni aniq yozing. SMS xabarlar, telefon qo'ng'iroqlari, firibgar yuborgan havolalar, chek yoki skrinshotlar bo'lsa, hammasini saqlang. Bu ma'lumotlar tekshiruvda yordam beradi. 6-qadam. Agar pensioner o'zi bankka bora olmasa, rasmiy vakillik masalasini hal qiling. Buning uchun pasport, pensionerning hujjatlari, kerak bo'lsa notarial ishonchnoma, tibbiy holatni tasdiqlovchi hujjatlar kerak bo'lishi mumkin. Har bir bankda tartib biroz farq qilishi mumkin. Shuning uchun avval bank filialiga yoki aloqa markaziga murojaat qilib, aynan qanday hujjat kerakligini so'rang. Bu bir marta vaqt oladi. Lekin keyinchalik ko'p muammoning oldini oladi. 7-qadam, mobil ilova xavfsizligini tekshiring. Ilova qaysi telefonga o'rnatilgan, parolni kim biladi, telefonda ekran qulfi bormi? Agar ilova nevaraning, qo'shnining yoki boshqa odamning telefonida bo'lsa, bu xavfli. Telefon yo'qolsa yoki sotilsa, karta ham xavf ostida qoladi.
bank ilovasidan chiqish, parolni almashtirish, keraksiz qurilmalarni uzish kerak. Buni bilmasangiz, bank xodimidan yordam so'rang. 8-qadam. Pensiya tushgan kuni hammasini bir joyga o'tkazishga shoshilmang. Agar pulni naqd olish kerak bo'lsa, bankomatdan xavfsiz joyda oling. Bankomat oldida begona odam yordam taklif qilsa, ehtiyot bo'ling. Amaki, men bosib beraman. Opa, kartani bering, tez chiqarib beraman degan yordam yaxshi niyatli bo'lishi ham mumkin, lekin xavf ham bor. Bankomatda pin kod tarayotganda qo'lingiz bilan klaviaturani yoping. Chekni tashlab ketmang, chunki unda ayrim ma'lumotlar bo'lishi mumkin. 9-qadam, oilada ochiq kelishuv qiling. Agar farzand ota-onasining pensiyasiga yordam bersa, har oy qancha pul tushdi, qancha yechildi, nimaga sarflandi, buni tushunarli qilib aytib tursin. Bu ishonchni mustahkamlaydi va kelishmovchiliklarning oldini oladi. Ko'p oilalarda muammo firibgardan emas, tushunmovchilikdan chiqadi. Pul qayerga ketdi? Men olmaganman, siz aytgandingiz degan gaplar bo'lmasligi uchun hammasi ochiq bo'lgani yaxshi. 10-qadam, agar sizga yordam puli, kompensatsiya, qayta hisob-kitob yoki qo'shimcha to'lov haqida xabari kelsa, rasmiy manbadan tekshiring. Mahallaga boring, pensiya bo'limiga murojaat qiling, bankdan so'rang. Lekin hech qachon notanish havolaga karta ma'lumotini kiritmang. Haqiqiy davlat to'lovi sizdan SMS kodni so'rab berilmaydi. Haqiqiy bank xodimi sizdan PIN kod so'ramaydi. Birinchi xato kartani oilaviy kartaga aylantirish. Karta bitta odam nomida bo'ladi va mas'uliyat ham o'sha odamda bo'ladi. Oilaviy yordam bo'lishi mumkin, lekin nazorat karta egasida qolishi kerak. Ikkinchi xato bankdan qo'ng'iroq qilishdi degan gapga darhol ishonish. Firibgarlar ham o'zini juda rasmiy tutadi. Hattoki bank nomini, sizning ismingizni, ba'zan karta raqamining bir qismini aytishi mumkin. Bu ularning haqiqiy xodim ekanini anglatmaydi. 3-xato, shubhali vaziyatda kechikish. Ba'zi odamlar ertaga boraman, hafta oxirida so'rayman deb yuradi. Moliyaviy firibgarlikda vaqt juda muhim. Birinchi soatlarda bank operatsiyani to'xtatish yoki izini aniqlash imkoniyatiga ega bo'lishi mumkin. Kechiksangiz, pul bir necha hisobdan o'tib ketadi. 4-xato, telefonni himoyasiz ishlatish. Agar telefoningizda bank ilovasi bo'lsa, ekran qulfi bo'lsin, parol oddiy bo'lmasin. Telefonni begona odamga berib, mana bir ko'rib bering demang. Ayniqsa bank ilovasi ochiq turgan paytda bunday qilish xavfli. 5-xato, pensionerlarni qo'rqitib qo'yish. Men bu videoda qo'rqitish uchun emas, ogohlantirish uchun gapiryapman. Banklar xavfsizlikni kuchaytirgani yomon emas. Yomon tomoni shundaki, odamlar qoidani bilmasa, oddiy ish ham muammoga aylanadi. Bilgan odam esa o'z pulini himoya qiladi. Demak, asosiy xulosa shunday. Pensiya kartaga tushishi davom etadi, lekin kartadan foydalanish qoidalari jiddiyroq nazorat qilinmoqda. Kartani begonalarga bermang, PIN kod va SMS kodni hech kimga aytmang. Mobil ilovani nazoratsiz qoldirmang. Shubhali qo'ng'iroq va havolalarga ishonmang. Agar karta bloklansa, vahimaga tushmang. Pasport bilan bankka boring yoki rasmiy aloqa markaziga qo'ng'iroq qiling. Agar pul yo'qolgan bo'lsa, darhol bloklatib, ariza yozing va barcha dalillarni saqlang. Men sizlardan iltimos qilaman. Bu ma'lumotni faqat o'zingiz eshitib qo'ymang. Ota-onangizga, buvingizga, bobongizga, qo'shningizga tushuntiring. Ayniqsa pensiyasi karta tushadigan insonlar buni bilishi shart. Kommentariyada yozing. Sizda yoki tanishlaringizda karta bloklanishi, firibgar qo'ng'iroq yoki pensiya kartasi bilan bog'liq muammo bo'lganmi? Tajribangiz boshqalarga ham foyda beradi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va keyingi ogohlantirishlarni o'tkazib yubormang.